Xəbər qılışda davam etəmiz. Məktəbkəçə təlim tizimini 2030-cı ilgəcə rivojlantırış konsepsiyası təsdiqlənib, sahəgə aid qanun qəbul qılındı. Yana bir muhim cihat. Davlatimiz rəhbərinin parlamentkə yollagan müraciət naməsi da cari yildə həm imtiyazlar xəcmini köpaytırış, yangi baxçalar açış, məktəbkəçə təlimgə qamrovunu yana da aşırışkə alaqda urğu berilgədi. Ayni təşəbbüslərinin əməldəgi icrası sıfatı da paytaxtımızın Chilonzor tumanında zamanəvi məktəbkəçi təlim müəssisəsi faydalanışqa topşırıldı. Bu işlərinin mantiqi davamı təşkil etilgən seminar treyningə ham ulanıb getdi. Chilonzor tumanının Tirsagobod mahallası. Mana bu siz ko'rib turgan zamonaviy bog'cha o'rnida avval 60 o'rinli, imkoniyatlari ham hamin qadar eski bino bo'lgan. Aholi talabi o'rganilib, u investitsiya dasturiga kiritildi. Mana natija. Ko'z o'ngimizda mana shunday chiroyli maskan qad ko'tardi. Yaqin atrofda maktabgacha ta'lim muassasasi yo'qligi tufayli ota-onalar boshqa mahalladagi bog'chaga qatnashiga to'g'ri kelayotgan edi. Endilikda bu yangi bog'chani ochilishi nafaqat bolalarga, balki ularning buvi-bobolariga ham bir olam shodlik baxsh etdi. Bog'chaga juda qiynalardik. Hozir mana qurildi, juda ham xursandmiz. Juda ham yaxshi sharoitlar. Bu zamonaviy bog'chada 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan jajjalarni qamrab olish, ularning oziq-ovqat ta'minoti va ta'lim-tarbiya sifati alohida nazoratga olingan. Eng muhimi, bolani bog'chaga joylashtirish uchun bu hududda yashovchi aholi navbatda turmaydi. Albatta, bu yerdagi sharoit va o'yin maydonlari, mashg'ulotlar uchun qulay bo'lgan jihozlar, interfaol mashg'ulotlar, xona va zallar bolalar iqtidorini yuzaga chiqarishga mo'ljallangan barcha zarur anjomlar bilan jihozlangan. Shu mahallada agar 5600 ta odam yashayotgan bo'lsa, shulardan misol uchun 20% yoshlar tashkil qiladigan bo'lsa, bu mahallada misol bog'chasi bo'lmagan. To'g'risi aytadigan bo'lsak, mana hozir 250 o'rinli ta'limgacha muassasa tashkil qilinib, hozir mahalla bay tizimida hozir joriy qilinmoqda Chilonzor tumanida. Shu asosida har tadbir ham, qurilish ham, ta'lim sohasiga ham alohida e'tibor berib o'tmoqda. Bundan tashqari, kapital ta'mirlashga 2 ta bog'chamiz, hamda joriy ta'mirlashda 3 ta bog'chamiz bor. 3 ta bizda yoshlar guzar quriladi. Har qanday ota-ona bolasini berishni orzu qiladigan bu bog'chani qurish uchun davlat byudjetidan 8 milliard 500 million so'm mablag' ajratildi. Bu ishlar aynan nima uchun qilinmoqda? Maktabgacha ta'limga berilayotgan e'tibor zamirida qanday maqsadlar mujassam? Tizim faoliyati davomida aholidan kelib tushayotgan savollarga to'g'ri javob berish, o'zgarish va yangiliklardan ularni o'z vaqtida xabardor qilish vazirlik tomonidan tashkil qilingan seminar treningda bosh mavzu bo'ldi. Tezkor, sifatli va faktlar asoslangan ma'lumotlarni taqdim etish borasida bugun seminar trening o'tkazilyapti. Bu borada hozir axborot xizmat vakillarimiz batafsil ma'lumot olib borishmoqda. Ilk bora tashkil etilgan ushbu seminar treningimizni asosiy maqsadi bu bizning faoliyatimizni yanada yorqinroq va yanada kengroq ko'rsatish. Shuningdek, tadbir davomida 2021 yilda Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan amalga oshiriladigan yirik loyihalarning mohiyatini yoritishga oid taqdimotlar ham o'tkazildi.